Endi ba'zi bir mashinaga yozib olayotganlar bor. Mashinalarni ko'rsangiz, undo mashinaning orqasiga Bismillahir Rohmanir Rohim, La ilaha illalloh, Muhammadur Rasululloh, Mashalloh, Tabarakalloh, yoki Sabr, va hokazo deb yozib qo'yganlar bor. Bular to'g'risida nima deyiladi desa, u mashina u. Bunda ikki xil fikr bor. Jumhur ulamolar aytadilarki, jumhur ulamolar mashinaga yozsa ruxsat deydilar, ammo Saudiya Arabistonining kibor ulamolar hay'ati shuni ham mashinaga yozish mumkin emas, chunki bu bid'at deydilar. Demak, mashinada bo'lsa mumkin, chunki mashina bilan hojatxonaga kirmaysiz. Ammo shuni ham e'tiborga olish kerakki, mashinani yuvayotgan paytingizda qanaqa latta bilan yuvasiz? O'sha mashalloh degan yozuvni. Kiyimingizda Alloh degan yozuv bo'lsa, u kiyimni kimga berib yuvdirasiz uni? Balki bolangizni ishtoni bilan birga yuvayotgandir shu narsa. Kir mashinaga tashlaysiz. Alloh degan lafz kir mashinada nimalari bilandir aylanib yuviladi. Shunga siz rozimisiz? Mana bu narsalarni bir tafakkur qilib ko'rishimiz kerak. Azizlar, bunaqa narsani yig'ishtiraylik. Biz mo'min musulmon ibodatli insonlar bunaqa riyokorlik, manmanlik, ko'rkorona kimga bo'lsa moda ekan deb taqlid qilib ketaversan saqlanishimiz kerak.